Akalar, qo'zi qo'chqorlar qaranglar. Qo'zi qo'chqorlar zo'ri. Boqaydigani zo'ri. Bunaqa mehriboni ham bor. Mana. Mehriboni ham bor. Jami soni 65 ta atrofida, to'g'rimi? Katta kichik. Qarang. Ularni boqib, ikkita ikkita olib olganda ham, aka, 30 ta odam kelsa, ikkitadan olganda ham olib qara aka. To'g'rimi, G'ayrat aka? Shu. Xo'p, manzilimiz qayerda? Manzilimiz Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani, Chimyondi markazida, Chimyondi центр ida. Hamsa nimasida, ko'chasida. Ha, Uchtutga ketgan yo'lda boshida, to'g'rimi? Chimyon Cityni yonida, akalar. Xo'p, bularni kilosi necha kilodan, G'ayrat aka? Kilosi shu 60 kilodan 70, 75 gacha. Shuni o'rtasiga, 60 kilodan o'rtacha. boshlanib 70 kiloga to'g'ri. Xo'p, maydalari bor 55 kilodan. O'shanaqa. Xo'p. 55, 60. Narxiga kelsak, 4 million 800 mingdan boshlab 5 million 200 mingga qo'chqorlarimiz bor. Bor. To'g'rimi? Bor. Ekranda bor. nomerlarga telefon qilasizlar, musofirda yurgan aka-ukalarimizdan bittadan like bosib qo'yasizlar. Yeb ichishi yaxshi, sog'lom qo'chqorlar. Qayerdan kelgan dedingiz? Vohaniki. Bo'ldi. Surxondaryoda. Nomer bering. 97lik. 97lik. 590 Aha. 87 67. Baraka toping.